O'yin ko'rdinglar, og'ir bo'ldi. Buni o'zimiz ham tushunib turibmiz, chunki o'zlaring ko'ryapsizlar. Bizga kelgan raqib ko'proq himoyalanib, o'sha tempni tushirib, vaqtni cho'zib o'ynashga harakat qilyapti, lekin ikkinchi bo'limda biz ishtiyoqni yana ham tezlikni ancha oshirdik. Buni evaziga oxirgi daqiqalarda g'alabani o'z tarafimizga og'dira oldik. Har doim shu tempda harakat qilyapmiz o'ynashga, lekin ba'zi bir holatlar, raqiblarni ba'zi bir harakatlari albatta tempni tushirishga bizga ancha qiyin bo'lyapti. Asosiy bugun g'alaba biz uchun juda ham zaruriy edi. Muxlislarni ham, yigitlarni ham tabriklaymiz. Bugun Javohir Siddiq boshqa futbolchilarga nisbatan umuman maydonda yaxshi harakat qildi, ko'ngildagidek menimcha. Lekin charchoq sababmi, boshqa sababmi, o'zingiz rejangizga ko'rami bu almashtirildi? Javoh, eslaringda bo'lsa, o'tgan o'yin ham ancha katta hajmdagi ishni bajargan edi. Bugun ham qolaversa, o'sha penalti vaziyatda o'ziga oldi. Bu o'sha og'ir vaziyat ruhiy tarafdan. O'sha uchun Javohirni taklif qilganmiz jamoamizga yordam berish uchun. Undan harakatlaridan o'zimiz ham qoniyamiz. Endi oxirida biz bilasizlar, o'sha uzun to'plar bilan oldinga harakat qilishga harakat qildik, o'sha sxemamizga o'tdik. O'sha uchun Javohirni biz zaxiraga oldik. Charchab qolgani ham bu oxirgi daqiqalarda ko'rindi. Bu oxirgi o'sha tavakkalga borgan o'yinimizda o'sha vaziyatlarni biz mashg'ulotlarda buni tez-tez takrorlab turibmiz, chunki bu narsa bizga kerak ekan. Bugun o'sha mashg'ulotlar ishlangan jarayon naf berdi bizga. Bahrom Abdurahimovni o'tgan o'yinda qaytnomasi ko'rgandikda, lekin ko'rganimizda, maydonda ko'rganimizda oyog'ida oqsoqlanish bor edi. Bugun umuman qaytnomada ham ko'rinmadi, u jarohat bor. Biz uni o'tgan o'yinga, lekin to'liq tiklanib bo'lgan yo'q, lekin o'tgan o'yinga prosta o'sha zaifga kiritgan edik. Kechagi mashg'ulotda ozgina hali ham to'liq tiklanmagani ayon bo'lgandan keyin biz bugun uni umuman zaifga kiritmadik. Sabab shu. Jarohatlar bor, baribir yetakchi futbolchilarda jarohatlar bilan bog'liq holatlar qanday bo'ladi? Bizda albatta hozir o'zlaring ham bilyapsizlar, o'sha jarohatlar ko'payib ketgani, yetakchi o'yinchilarimizni tark etgani albatta bu ta'sir qilyapti o'yinimizga, o'zlaring ham bunga amin bo'lyapsizlar. Lekin baribir vaziyatni o'nglashimiz kerak. O'sha Markoni ham yo'qligi, Limani yo'qligi bizda o'sha ikkinchi qavatlarda standart vaziyatlarda sezilyapti bu narsalar. Albatta ular chiqqandan keyin yana ham menimcha o'ylayman ishlarimiz yengillashadi. Ularning jarohati o'sha may oyigacha ham borishi mumkinmi? Bahrom bilan Lima ertaroq chiqadi. Menimcha 20-dan keyin ikkalasi ham to'liq tiklanib oladi. Lekin Markoga 1-2 oy vaqt bor. Chunki u jarrohlik amaliyotini o'tkazgan, buni tiklanish uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. Muhammadjon Rahimov negadir o'yinga to'liq qo'shilib ketilmayapti. Albatta, endi u Tojikiston chempionatidan bizga kelib qo'shildi. Baribir chempionatda darajasini, saviyasini farqi bor. O'sha uchun ozgina vaqt kerak bo'ladi. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat.